Merhaba, assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli prezidentimiz. Mana men ismim Ro'zmonova Marjona. 2002 yil 5-yanvar Qashqadaryo viloyat Qarshi shahrida tug'ilganman. 2019 yil 17 aprelda Usmonov Rustam ismli odamga turmushga chiqqandi. Turmushga chiqqanim beri erim menga ko'p zulmlar o'tkazib kelgan. Hech joyga murojaat qilmaganman, aytmaganman. Mana oxir oqibat mana shunaqa ahvolga qoldim. Taqqirlab ustimdan kulib. Hozir ham qornimda 3,5 oylik bolam bor. Qo'limda 1,5 yoshli qizcham bor. Hozirgi kunda momamni uylarida yashab turibman. Ro'zar mahallasida. Iltimos, menga yordam beringlar. Erimga hech qanaqa chora ko'rilmadi. Bunaqa narsalarga qonunda yozilmagan ekan. Qachongacha meni shunaqa qiynaydi? Hozir majbur bo'lib shu videoni olaman. Agar hech kim menga yordam bermasa, bu turishda bolam begona qoladi. Men esa o'lib ketaman. Hamma odam ham yashashni xohlaydi. Iltimos, yurtdoshlar, meni qo'llab-quvvatlanglar. Menga yordam beringlar. Erim bu ishni qilishidan sabab meni tungi klublarda o'ynashga majbur qilardi. Yoshsan, yoshligingda pulingni qil deb majbur qilardi. Yo'q. To'g'ri tushuning, qizimiz katta bo'libdi. Qiz o'stiramiz. Bunaqa ishlarni qilishga uyalonman. Sog'ligim to'g'ri kelmayapti. Qornimda bolam bor. Toksikoz bo'lamman. Desam bo'ldi, ishlamasang senga soch nima kerak? Bunaqa ishni qilmasang, pul topmasang soch nima kerak senga? Qosh nima kerak deb mani shu ahvolga soldi. Mana bo'ynimdaydi, mana pichoq dizi. Mana pichoqni tiragan. O'sha vaqtda pichoqni tiqib olganda o'lib ketardim. Hali ham qochib qoldim. Voyaga yetmagan qizcham bor. Erimni bu qiladigan ishi zakisli, nikohli xotinaman. Erimni bu qiladigan ishi musulmon erkaklarni anonsiga to'g'ri kelmaydi. Iltimos, meni qutqaringlar qo'lidan. Menga yordam beringlar. Qo'limdan hech nima kelmayapti bir o'zimni. Ko'ringlar hammalari shu videoni, yordam beringlar. Mana ahvolim shunaqa, shu ishni qilmayman deganim uchun ana shu ahvolga tushdim. Yordam beringlar, iltimos. Hammalaringizga rahmat. Agar menga yordam bermoqchi, qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, momam telefon raqamlarini beraman. 90-733-41-67 umamni raqamlari. Iltimos, menga yordam beringlar. Iltimos qilaman sizlardan.